Ushbu film yozuvchi Tohir Malikning Shaytanat nomli kitobi asosida suratga olingan. Undagi qahramonlar muallifning badiiy to'qima mahsuli bo'lib, voqea va hodisalar 1980-yillarda kechadi. Gelin hizmet. Eke bir iltimas vardı size. Şunçaki maslahatçıyım buladı. Şu düzeyiz oblastta kaynım varlar. Şu yigit konu keçe gelip ya koş kombinatını mı ya halatı kombinatını mı o bilsen gizdip irkeliği kıpkaldılar. Rostan qayiniz mi? Aha, Rostan. Radnoy qayinim. Xotiningiz ukasi? Aha, xotinimni tug'ishgan ukasi. Axir siz kimsan? SSR Oliy Sovetining deputatisiz. Menimcha o'zingiz ham bunaqangi ishlarga qurbingiz yetadi. Ha, endi kechirasiz u. Siz turganda bizga yo'l bo'lsin, Asadbek aka. Shuning uchun o'zingiz bir qo'llab yormasangiz bo'lmaydi. Ja balandorga osilmoqchi yo'ningiz. Mana shuning uchun ham sizga ishonib keldim-da. Mayli. O'ylab ko'ramiz. Rahmat. Rahmat. Men tomondan qanaqa yordam kerak bo'lsa, men doim xizmatingizga tayyorman. Yaxshi, yaxshi. Bu yaqinda qaytadan saylovlar bo'larmish. Xabaringiz bormi? Albatta, aytganingizdek, saylov oldi kampaniyasi ham boshlanib ketdi. Bizlar ham mana xalq bilan uchrashuvlar o'tkazyapmiz. Lekin baribir bilasiz, nomzodlar haligi yuqoridan tasdiqlanadi. Buni o'zingiz yaxshi bilasiz. Yuqoridagilarni bir ikkitasi bilan gaplashgandim. Ularni siz haqqingizda fikrlari yaxshi. Yo'q. Menimcha hammasi yaxshi bo'lish kerak. Bilishimcha o'ttiz chamasi. Rostanmi? Rahmat. Rahmat. Behad xursandman. Siz xotirjam bo'ling. Men sizga tavlayman. Umrbod xizmatingizda bo'lay bu ekan. Ishoning menga. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat, Asadbek, rahmat. Umrbod qarzdorman sizdan. Ha, ha, ha. Men sizni qiyomat akam deganman, Asadbek. Oshirvarding. Asadbek. Tabriklayman. Rahmat. O'zingiz bilasiz, bu dunyoda odamdan bir narsa qoladi. Birovlarga qilgan yaxshiligi. Biz sizga yaxshilik. Siz bizga yaxshilik qilsangiz, nur ustiga a'lo nur bo'ladi deb o'ylayman. Tasanno. Yasha. Rahmat. Xo'p, xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sadir akam uydamilar? Uydalar. Iltimos chaqirib bersangiz. Kutib turing. Hozir chaqirib beraman. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni so'rashyapti mashinada. Tinchlikmi? Tinchlik. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Qani uyga kiramiz? Boshqa payt. Qaysi shamol uchirdi? O'shda o'yin bor edi.
Havaya kiraylık, kim borarmız? Yok. Vaktiniz tezroğa yetib borish gerek. Bo'pti. Men hozir kiyinib chiqaman. Kiyinishga vaqt yo'q. Shundoq kelsin ham bo'laveradi. O'tir. Hamid! Men o'shga ketdim. Adırvay. Labbay. Farg'ona nosdol. Qajonidir. Yasha. Rahmat. Farg'onalar qalay? Xudoga shukr. Ekam yaxshi yuribdilarmi? Sağlıkları yakışık mı? Yakışık, rahmet. Farvan'a gece kemavak gittiler. Öldür gidem agen şaymar dolar. Hazır şuna kıyam şeker bulmak ki. Şu yerde tohtat. Seni bir yakın kuzatıp bu işe de. Haydar Bey. İşleyin oğuzu. Ne mi yap? Bek hakkı da etken yapların yesin de ama. Kayfım var idi. Geçirim sorayım ben. Eğer gerek bu seyene sorayım ben. Boş yana ne bakılayım? Bilesen ki o. Bunaqa gaplar kechirilmaydi. Chiq. Senga bir qarashda yoq yuragingda o'ch borligini sezgandim. Erkakni o'ch olish yaxshi. Dunyoni lazzati ham shunda. Biz chechenlarda yuragida qasos o'ti bor yigit mayda-chuyda gaplarga o'ralashib yurmaydi deyishadi. Meni alamim bo'lgani bilan bu ablahlarga qarshi chiqishga qurbim yetmaydi. Men bu yerdan avval yurtimga emas. Kuch to'plash uchun qilvatroq yerga borsam deyman. Uzoqroq shaharga borib o'rnashib olay. 3-4 yilda atrofimga yigitlar to'plab, siz aytganday, ularni kulini ko'kka sovurib, alamimdan chiqmasam, otimni boshqa qo'yaman. Hech nimadan cho'chima, yoningda men borman. Yuragingdagi qasos o'tni o'chirish uchun qasos olib mazza qilsang, men ham mazza qilaman. Ama kelish olaylik. Men siz bir qadam ham bosmaysan. Men mana shu olamda katta bo'ldim. Sen esa endi ateistcha qilyapsan. Bu ishlarni hal qilish uchun katta kuch to'plash kerak. 3 kishi yetarli.
nima deyapsiz akademik? Bu ishlarni hal qilish uchun kamida 100 kishilik to'da to'plash kerak. 100 kishi degan ish taqdirini kuch emas. Aql qalqiladi. Mayli sen ham sazang bo'lmasin. Borana 5 kishi bo'la qolsin. Qancha odam kerak bo'lsa, keyin o'sha yerda sotib olamiz. Elchin! Sen chaqirishyapti boraqa. Otursanmı? Oturur. Odamni nima uchun chaqirishadi, bilasizmi? Endi bilib olsam kerak. Bu yerga birinchi marta kelishim. Ha? Endi bilib olsangiz kerak. O'tiring. Anvarjon, mening sizga samimiy maslahatim shuki, dissertatsiyangizni qaytadan ko'rib chiqing. Birinchidan, ilmiy ishingizga O'rta Osiyo Rossiyaga o'z ixtiyori bilan qo'shilgan degan g'oyani kiritasiz. Xo'sh, tushundingiz-a? Ikkinchidan, bosmachilik harakatini salbiy... Kechirasiz. Familiyangiz nima? Nima edi? Bizning direktorimizga hech qanday aloqangiz yo'qmi? Yo'q. Qarindosh emasmisizlar? Qiziq. Xuddi direktorimizga o'xshab maslahat berar ekansiz. Ko'p yillardan beri amal qilib kelinayotgan g'oyalarga qarshilik ko'rsatmaganingiz ma'qul. Negaki bu narsani oqibati yaxshi bo'lmaydi. Mana Olmatada 27 yasharlik yigit Qozog'istonni o'z ixtiyori bilan Rossiyaga qo'shilganligi mavzusida doktorlik dissertatsiyasini yoqlabdi. Siz yoshingizda? Iya. Siz Amerikadagi yangilikni eshitmabsiz. 3 yashar bola hindularni ona yerini o'z ixtiyori bilan bo'shatib, rezervatsiyaga chiqib ketishi mavzusida dissertatsiya yoqlabdimi? Doktorlikni yoqlabdi. Nomzodlik dissertatsiyasini onasini qonida yoqlagan ekan. Zora. Men ahmo bekorga vaqt o'tkazgan ekanman onamni qorinlarida. Ha bo'lmang. Siz hozir ham mutlaqo boshqa ishlar bilan shug'ullanib yuribsiz shekilli. Men qarang. Siz o'rningizda bo'lganimda men masalan kolxozlashtirishda partiya yechaykalarini roli degan mavzuda yozardim. Gapimni tushundingizmi? Ha, tushundim. Tushungan bo'lsangiz juda soz. Xo'sh. Mana. Yozing. Tilxat yozasiz. Tilxat? Tilxat. Ha? Ha. Ha. Mavzuni o'zgartiraman. O'zgartiraman. Kommunistik g'oyalardan cheklanmayman deb yozasiz. Yozing. Institutda nima gaplar? Bilmadim. Nima gap ekan?
Men qarang, siz ja aqlli odam ko'rinasiz. Biz sizning yordamingizga muhtojmiz. Qiziq, sizlarga qanday yordam tegishi mumkin? Insta bo'layotgan gaplarni yetkazib turasiz. Yo'q, bu ish sotqinlikka kirmaydi. Balki chin vatanparvarlikdir. Jonim bilan aka. Jonim bilan. Lekin menga ish qolganmikan? Hozir hamma yoni vatanparvarlar bosib ketgan. Sizni ogohlantirib qo'yay. Tilingiz sizni ko'p balolarga yo'liqtiradi. To'g'ri aytasiz. O'z tilim o'z dushmanim deb bekorga aytishmagan. Mana tilxatni ham do'ndirdim. Beraman ushbu tilxatni. Shu haqda kim? Shu ishni qilgan nomarddir. Mayli. Bo'pti, tushunarli. Oxirgi savol. Sog'lig'ingiz qalay? Zo'r. O'xshamaydi. To'g'ri aytgan ekan Xolid domla. Sizni bir davolatish kerak. Yo'lda ichibdi, yotmoqchi o'tirgan ekan eshigini yilatdi. Chiqib qarasa hamshira turganmiş. Xayriyat tilay ekansiz. Adashtirib sizga boshqa bemori dorisini berib qo'yibman debdi. Do'stlar, kelinglar. Mana shu qadaqni maftunkor, go'zal va latofatli ayollarimiz bizni hech qachon hech kim bilan adashtirib qo'ymasliklari uchun ko'taramiz. Oldik. Hosil. Aytmabmidim? Sal oldirag'am kelishibdi. Ma'zur tutasizlar. Sizlar bemalol olishib o'tiraveringlar. Olib keldim. Yo'q. Nima? Bu nima deganing? Farg'onaga o'zing bordingmi? Yigitlarim borib kelishdi. Enver molga ot tikalasida narx qo'ygan. O'rtada janjal chiqib, ikki yigitim yaralangan. Shuning uchun ham quruq qaytishgan. Enver menimcha ikki yo'lim o'yin qilyapti. Oh, menga qara. Men seni nimaga yuborgandim? Menga latta chaynarlik qilmagin. Tushundingmi? Gapir, qani mol. Mol shu yerda bo'lish kerak. Sen nima qilib bo'lganingni bilasanmi o'zi? Sen o'zingga hukm chiqarib qo'yding. Tushunyapsanmi? Onamni kasalligini bilasan-u. Tupurdim. Senga ham, onangga ham, hammaga tupurdim. Tushundingmi? Menga qara. Hozir shahar aylanib, tutqichni chiqarsang ham yarim soat ichida eshitdingmi? Yarim soat ichida molni topib kelasan. Mol shu yerda bo'lishi kerak. Sen meni rossiyalik mehmonlar oldida sharmanda qilmoqchimisan? Sil. Yarim soat qoldi. Yo'qol. To'xta, Hosil. Bek bilan Enverni tili bitta. Menga qarag'ilay. Marazilik qilaverma, tushundingmi? Otishmaga ham sen sababchi bo'lgansan. Endi Enverga yopishibsanmi? Hayda. Zelixon aka. Hamma qilgan yaxshiliklaringizga rozi bo'ling. O'zbekistonga borganingizda
من سیزی قوی سویب امز تویه سویب کتو آلمان تویه گپ ایندن لطه که دیگه لیب دیو ترمه چی دو باشه گپ بیان دو باشه گپ اگنده منو قصد کت میده لیکن زیلخان آقا سیز او ابلغلن یخشی بلمیسیز سین منی یخشی بلمیسن قانه بیته بیته دن چخین Jurnalni bering. İmzo çek. Sena. Arkamdan yürüyle. Kulağı mı yapsın mı? Ben hem bir yerde kulağı mıyım? Sağızın da karı var, niye içi baptı? Bari kozum ot mu yaptı? Ertalep, Latif Baydır hemeni küldürdüz. Lege hazır ki otur şiş, kıt kovardı ki. Asgar diken bana ne işleriz? O bolanı bana bir daha yakış tanırdım. Çünkü tebir yolu her yakıdı ki cinnikhanede bir göğüt gelmez. Öyle ki o da sağıdı. Bir daha pak bolaydı. Ha, bir o bağır. Bir karga nabut buldu da, bana bir kere. İşte bana gelirken ben. Kıda rahmet kızım. Bu yerde yata vurup kozum şifretten. Kim sağ, kim cinli, bir karıştı bir oğlum. Eğer kere olsa ki, doktorlarına vuktu koyamam. Siz sağlam gitsiz. Bir yerge şu koyunu iki izin yapsız. Kup izin olmayı ülkem, izin olmayın. Bir yerini fakat namı künü kolaz. Bu mesela daha zor joy. Ben Anvar Can, ben o şiirde can saklayayım. Eğer şiir bu medende, من الله کشان اسپال ساپر اینگه جنس بارگم بول شهرده من اسمم شاقیم سنس خویل کنه چو برکنه بزین اخشان پیدی کچه چخت درسن قوشنم دردت یه بینگی ماشین رو بینگن نول آلتا قلی
o'tiring. Xizmatingizda bo'lay dedi. O'zi sal muttahamroq odam edi. O'shani ustidan-chi? O'rganga xat yozdirgandim. Hayyanda Xudo inson berdi dedim-u, hammayli deb mashinasiga o'tirdim. Shu desang, bu qizlar mashinasiga o'tirishim bilan yar tarafga qizillatib ketdi. Bir gado topmas yerda mashinani to'xtatdi-da, o, shu yerda qimillamay o'tirar dedi. Iya, bu qizlar meni o'ldirmoqchi shekilli deb sekin mashinadan tushdim-u, atrofga alangladim. Endi qochmoqchi bo'lib bundoq qarasam, oldimda jar, ichida bo'lsa o'lu. Odamlarni o'ligi Anvarjon. Boyadan beri ko'rpani tagidan sizga qarab yotibman uka. Gapni ochig'i men sizga aytsam, sopqa so'man, ha? Qayyanda hamma jinniga chiqarib yuborgandan keyin o'zim ham ishonadigan bo'lib qoldim jinnligimga. Anvarjon davlat ham ishonadi. Ishonadi jinnligimga. Ha, ishonmasa 23 so'mdan pensiya berarman har oyda. Ye, vaqtim bo'lib qopti-ku. Voy, meni ministr chaqirganda. Bormasam bo'lmaydi. Yo'l bo'lsin. Assalomu alaykum. Asadbek akam chaqirgan ekanlar. Yaxshi, ayoqqa o'tiring. Yo, Asadbek akam meni o'zlari chaqirgan ekanlar. Ayoqqa o'tiring dedim. Nima sizga? Shahar bedarvozami? Tovba. Bugun bormasam ham ertaga boraman. Ha? Aytyapman-ku, bugun bormasam ham ertaga boraman. Albatta. Siz unutib bo'ladimi? Bo'pti. Xo'p, sog' bo'ling. Kimlar bilan gaplashasan, ha? Bittasi qarz so'raganda yo'q deganini qo'ymayapti. Beka? U. Haydar akamni so'rab, Ali Botir degan qovo bor-u, o'sha kelibdi. Qarz ekan, ishimni to'g'ilab bersin deyapti. Kirib-ursinmi? Kim u? Nebet keladi. Kim u Botir? Meni so'rayaptimi? Ha? Kechin joydami? Men unaqa odamni tanimayman, haydavar. Undan keyin anu vinzovodni chaqirgan ekansiz. Ko'zoynakchi, u ham ketursinmi? Sharif namozmi? Bilmayman, ko'zoynakchi. Nega haydaysan? O'shani kutib turibmiz-u. Chaqir. Chaqir, chaqir. Assalomu alaykum. Ey, keling. Keling. Assalomu alaykum. Keling, o'tiring. Xo'sh, ishlar qalay? Ha? Oling. Rahmat. Zavodda ishlar qalay ketyapti? Qiynalmayapsizmi? Sekin-sekin bo'layapti. Shu zavodingizlar dunyoga mashhur bo'lishi mumkinmi? Ha, katta foyda keltirishi mumkin. Yo, siz meni tushunmadingiz. Foyda emas. Zavodni o'zi mashhur bo'lishi mumkinmi? Mana masalan, aytaylik, Porta, Napoleon darajasiga chiqishi mumkinmi? Nega chiqmasin? Biz Portadan, Napoleondan oshib ketishimiz mumkin. Men yangicha vino olish usulini taklif qildim.
portugaliyaliklar juda ham qiziqib qolishdi. Agar shu usulim qo'llanilsa, birinchidan zavoddagi ishchilar soni 3dan 2 ga qisqarishi mumkin. Ikkinchidan, ishlab chiqarish hajmi 3 barobarga oshib, mahsulot sifati jahon standarti darajasiga ko'tariladi. Biz zavodni sotib olamiz. Biz deganingiz kim? Siz bilan men. Hazillashmang, meni pulim yo'q. Undan keyin bu davlat zavodi-ku. Davlat zavodini sotib olish mumkin. Qolaversa, zavodlar borib-borib inqirozga uchrashi mumkin. Ana undan keyin davlatni o'zi sota boshlaydi. Bu zavod o'tirib qoladigan zavodlardan emas. Bu juda ham katta foyda keltiradi. Hozirgi sharoitda hattoki milliarder zavodlar ham o'tirib qolishi mumkin. To'g'rimi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Mumkin. O'tiring. Bu meni qo'limdan kelmaydi. Qo'lingizdan aralashmaslik keladimi? Keladi. Rejamiz 2 bosqichdan iborat bo'ladi. Birinchisida siz chetda turasiz. Boshqalar zavodni cho'ktirishadi. Ikkinchi bosqichda siz direktor bo'lasiz. Yangi usulingiz bilan zavodni ko'tarasiz. Bu arada biz zavodni sotib olamiz. Tushundingizmi? Foydani 4dan 1 qismi sizniki bo'ladi. Kelishdik. Kelishdik. Rahmat. Mahmud, kuzatib qo'y. Kerak bo'lsa esa o'zimiz topib olamiz. Bosh vrachni uchrata olmay yuruvdim. Bugun xartigir topib,
o'zlari bilan bafurja gaplashdim. Menga xavotirlanmang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb aytdilar. Ketib qoldi. Anvar aka. Yana ketib qoldi. Mana bunday qilsam-chi? Anvar aka, qo'ying jinnilik qilmang. Men jinniga o'xshaymanmi? Yo'q, nega unaqa deysiz? Soppasasiz. Ana ularni hammasi meni jinni deyapti. Bekor aytishibdi. O'zlari jinni, ularni gapiga xafa bo'lmang. Menga qarang, bu kasalxonada bemorlarni urishadi deyishyapti. Shu to'g'rimi? To'g'rimi? Yolg'on. Anvar aka, aldamang. Ishonmang. Biz ularni uramiz. Anvar aka, rostini ayting. Ha, rost. Ular bizni emas, biz ularni uramiz. Rost. Aldayotganim yo'q. Ha. A, yaxshi. Hech kimga gapiga ishonmang, xo'pmi? Tushundingizmi? Ha. Oling ovqatingizni. Peshonangizga bir uraymanmi? Qo'rqmang, hazillashdim. Bularni olib olaman. Qolganlarni olib ketavering. Xo'sh. Hech narsa esdan chiqmadi. Tan ketib qolmang. Yaxshi. Buni bu yoqqa solamiz. Xo'sh. Aha. Qani ketdik. Yuring. Ketdik. Sumkani menga bering. Yura qoling. Shoshmang, sumkani ushlab turing. Men hozir samolyot bo'lib uchaman. Qanotlar ko'tarilsin, motor. Kulasiz, ha? Bularni ming turligini ko'rdim. Bittasi bor. Mana bunaqa to'nkani ko'rdim deguncha, ustiga o'tirib haykalga o'xshab, mana bunday qotib qoladi, qarang. Mana shunday. Bittasi esa xuddi maymunga o'xshab, nuqul daraxtga sakraydi. Keyin barglarni uzib olib, yelpig'ich qilib yelpishga tushadimi? Yoki qush qilib uchiradimi? Mana qarang. Hozir uchib ketadi. Pisht! Pisht! Mana uchib ketdi. Kulasiz-a, shunaqa qilib kuling, kuling. Yo'q, Anvar aka, ketamiz. Yo'q, qo'ying jinnilik qilmang, Anvar aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qalay, zekmay o'tiribsizlarmi? Latifa aytib bering. Voy. Anvar aka, yuring. Mana ber berda. Ber dedim senga. Bu senga emas. Qizga ber. Ber dedim. Ber. Mana. Anvar aka, yuri, uyga borishim kerak. Oyim yolg'izlar, yura qoling. Anvar aka. Hadib xafa bo'lib, siqilavermay, xo'pmi? Yaqinda uyga chiqazib borishadi. Agar uchib ketmasam. U nima deganingiz? Bo'pti, hazillashdim. Bo'pti, hammaga salom ayting. Xo'p. O'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi? Yaxshi. Bo'pti. Yaxshi yetib oling. Xo'p. Xayr, oyimlarga salom ayting. Yaxshi qoling. Xo'p. Bo'pti, xayr. Ko'rinmaydi. Tinchlikmi? Ishlari bor ekan, kechroq kelarkanlar. Ano sharb namozi bor-ku. O'shandan ko'z quloq bo'lib turlaring. Tag'in tunov kundi gapni biron joyda gullab qo'ymasin. Agar ohon jama qiladigan bo'lsa, zavod direktori Sulaymonovga yetsalaring, talabini tortib qo'yadi. Tushundingmi? Ha? Tushundim. Tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerga imom kelibdilar. Nima ishi bor ekan? Bilmadim. Kimdir mashinasini o'g'irlab ketibdi. Kim? Bizani bo'lmas.
Chaqir. Xo'p. Men bora qolay, ishlarim bor edi. Sharif namoz vesindan chiqmasin. Yaxshi. Nima, imomning mashinasi bor ekanmi? Ha, bor ekan. Bo'lganda ham gaz 24 mish. Ichkaridan ko'z quloq bo'pti. Xo'p. Assalomu alaykum, qora aka. Yaxshimisiz? Assalom, rahmat. Mamajon, choy tayyorlaydi. Omon bo'ling. Qora aka, marhamat, kiring. Omadingizni bersin, taqsir. Rahmat. Qora, keling. Kelavering, kelavering. Marhamat, o'tiring. Iloh amin. Allohumma robbi anzilni munzalan mubaraka, anta hayrun munzilin. Qori, qanaqa shamol uchirdi? Har holda Bismillahirrohmanirrohim. Har holda yaxshilik shamoli emas. Sovuq nafas qilmang. Masalan birini aytganda, sizni insofga chaqirish befoyda ekanligini bilsam. Qora. Keling, bir narsaga kelishib olaylik. Meni insofga chaqirmang. Xo'pmi? Qanday yashashni o'zim bilaman. Ha? Kelishdik-a? Gunohim bormi, yo'qmi, qiyomatda ma'lum bo'ladi. Shuning uchun gapni chaynamasdan to'g'ri maqsadga o'tavering. Siz Volgangizni yo'qotib, alamzada bo'lib kelgan odamsiz. Shundaymi? Haq gapni gapirdingiz, taqsir. Ammo siz tomonidan g'irromlik bo'ldi bu ish. Nima g'irromlik? Qori, avvalgi safar masjidga sarflangan pullarni harom deb imomlikdan bosh tortgandingiz. Endi g'irromlik deysiz. O'ylab gapiryapsizmi? Siz kimsiz o'zi? To'rttagina surani ko'z yumib yotlab beradigan qori vachchasiz. Xudo emassiz. Sizlarning kitobingizda tuhmatchini nima qilish kerak deyishgan. Tuhmatchini tilini kesish kerak deyishgan. Astag'firulloh. Shundaymi? Tuhmat qilayotgan bo'lsam, kalomulloh ursin. Uradiyam. Kerak bo'lsa uradiyam. O'sha kuni indamagandim. Volgangiz borligini bilganimda, xo'p, meni pullarim harom ekan. Siz Volgani qaysi halol pulga oldingiz deb so'rardim. Ha? Xo'sh. Axir meni otam. Otangizni yaxshi bilaman. Andijonda mashhur telpay purush. Telpay purushlarning nayrangini ham yaxshi bilaman. Shuning uchun halollik haqida boshqalar gapirsa ham san indamay yurgan. Xudoyiga borib, Qur'onni o'qib turib, tugunni uchiga necha pul tugularkin deb kutib yurgan mo'ltan odamsan-u, yana menga g'irromdan gapirasan. Tuhmat qilmang. Men Allohning kalomini pulga sotadiganlardan emasman. Oo. Jirillama. Bilmagan narsamni gapirmayman, tushundingmi? Bu shaharni bedarvozaligini bilmaysanmi? Shaharda mingta Asadbek bor. Sen bittasidan gumonsirabsan. Volgani top berishadi. Men buni qilmaydi, ishlar bilan shug'ullanmayman. Qani, endi ko'taral. Amin. Allohu akbar.
Hozir kelaman. Avtoklavga borib kelay, xo'pmi? Hop. Voy. Sizmi deysiz? Qo'rqib ketdim. Xavotir olmang. Kelajak porloq havaskor yosh chindalaringiz orom qo'ynida javlanurmoqdalar. Hozir unaqa demang, urushasiz. Qo'ying, unaqa demang. Yaqinda hammangiz tuzalib ketasizlar. Hamma tuzalib ketsa, siz ishsiz qolasiz-da. Odamlarga ham qiyin bo'ladi. Kim jinni, kim sov ajrata olmay qiynalib yurishadi. Gaplaringiz juda g'alati-ya. Nima? Jinni chami? Sizni bu yerda nimaga ushlab turishibdi ekan? Hayronman. Uni ustiga yangi dorilar berishibdi. Kuchliroqidanmi? Yashirmay aytavering. Kuchliroqqa buyurilgani aniq. Kecha bosh vrachingiz oldiga borib yuziga qarab turdim de. Kechirasiz-u, agar sizni so'yishsa 70 kilo lahm go'sht chiqsa kerak-a deyishimni bilaman. Ko'zi ola-kula bo'lib ketdi. Ey, nima qilar de shunaqa gaplarni gapirib. Kimgadir qitmirlik qilib xumordan chiqishim kerak-ku. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Menga qani, shu dorini berdim deb daftaringizga yozib qo'yavering, xo'pmi? Men uni evaziga sizga chiroyli latifa aytib beraman-a. Yana jinnilar haqidami, rahmat? Ey, to'xtang, shoshmang. Bu yangisi. Hali bunaqasini eshitmagansiz. Yetar, rahmat. Afsus, zo'r latif edi-da. Rahmat. Oyi, men ketdim. Yaxshi. Ada? O. Men ketyapman. Ha, shunaqami. Hozir. Bugun Mahmud aka ham borib qo'yadi, xo'pmi? Jamshid azgina ishlari bor edi. Mahmud o'zing ham borib qo'ying-a. Adajon, keyin menchi kechroq kelaman, xo'p? Kutubxonaga kirmoqchi edim. Maylimi? Ha, yaxshi. Unda Jamshid aka ini. Xo'p, ke. Bora qol. Ketdingmi? Hamma narsani oldingmi? Oldim. Saida ham boradimi? Necha bor o'qiysan? 4 bor. Yaxshi. Keyin kutubxonaga kiraman. Zeynep tashab kelgunimcha hammasi tayyor. Mayli, yaxshi o'tiring, men ketdim. Hop, yaxshi boringlar. Barakalla, yaxshi boringlar. Sodiq. Voy Sodiq. Billa bir. Hop. Latifa meshtasmi yo'qmi? Mayli, ayta qoling. Xullas, bir jinnixonada jinnilarda tuzalgan tuzalmaganini bilishmoqchi bo'lishibdi. Shunday qilib ularni qo'llariga shisha berib, samolyot uchirishdi. Lekin o'zlari kuzatib turishdi. Bir mahal qarasa, salonda hech kim yo'qmish. Faqat u bir joyda bitta jinni o'tirgan ekan. Ey, boring bu yerdan. Boring, narroqda o'ynang. Boring, boring. Boring. Sekin yoniga kelib o'sha jinnidan boshqalar qani deb so'rassa, haligi jinni undoq qilib qarab Kisha topshirgani do'konga ketishdi, debdi. Ye? Unda sen nimaga bormading deysa? Nima? Men jin nimanmi? A hozir aytdi-ku, do'kon ishlamaydi, degan ekan. Dilobarxon, nega kulmadingiz? Tushunmadingiz shekilli. Bora qoling. Dori ichadigan payt bo'ldi. Yana ustingizdan bosh vrachga shikoyat qilib yurishmasdan. Agar o'sha jinnilarga o'xshab meni ham samolyotga o'tkazib yuborishsa, o'zimni tashlab yuborardim. Do'kon ishlamayotgan bo'lsa ham tashlab yuborardim. Bu yerdan qutulishni boshqa chorasi yo'q. Mana keldik. Mana ekan.
Havlin yaman emas ekan. Bitti yamda kelib xabar olib turarmizmi? Anvar degan og'aynim xabar olib turardi. Onam ham o'sha kunda. Dunyoni shunaqa ekan uka. Ko'p ko'yverma. Peshondan yozgani bo'ladi. Qani o'tir. Allohu akbar. Yo'q, boraman. Siz ham kiyimlaringizni bering, yo'q boramiz. Irimi shunaqa. Ikkinchi o'sha tomonlari yelkamizni chuqur ko'rsin. Sen o'z uyingdasan. Tug'ilib o'sgan joying. Men esa bu yerda musofirman. Bo'ldi qil. Ey Zelixon og'a. Ichim to'la dard. O'shanda sizga hammasini aytmagandim. Qani marhamat. Taqdir taqozosi bilan mana ota bola tutinib qoldik. Endi aytsam bo'ladi. Bu yerlarda dog'i ketgan bir Asadbek degani bo'lardi. O'qiyolmi? Yo'q, Asadbek deyapman. Asadbekning laqabi O'qiyol. Shunaqami? Xullas, o'sha bilan o'chakishib qoldim. Bu vaqtlarda men ham mashhur ashulachi edim. Bir kun nima bo'ldi-yu, bir shilimchiq degani bilan qart o'ynaganim esimda. Hammasi shundan boshlandi. Bu voqeaga ham ro'parasi 9 yil bo'pti. Ochdim men. Uyizyan boy berdiz, elchim boy. Ye, qoyili, gap bo'lishi mumkin emas. Yana bitta tashilik, bitishilik, bitta. Ne qarang, xopiz. Yana 100-100 ta olamizda, keyin o'yinni davom ettiramiz. Bo'ladi, marhamat. Marhamat. Ha, 5 ta olasizmi, uka? Oling. Yo'q, ichmayman, rolda. Yigit o'lmaylik, balo ko'rmaylik. Endi bu ham kelib tursa, gulday hularda. Bir kun unda, bir kun unda, omadingiz bersin, qani. Qani bo'pti, olinglar. Achchin opka. Qani. Qani. Achchu, qani achchu. Yasha. Elchin aka, bo'lar endi. Qani aka. Hurmatingiz bor aka. Hozir ukam, hozir. Bu ketma-ket yutish ham mumkin emas u. Suzing. Chiling. Bitta tashiylik. Men-ku sizga suzaveraman. Lekin Elchin boy, nimangiz tikasiz? Pulingiz ketdi. Mana mashinangiz ham ketdi. Uyingiz ketdi. Uni ustiga toram ketdi. Endi nimani chalasiz, xopiz? Mana pijagimizni tikamiz. Yo. Unchalik pas ketmang. Axir obro'li xopsiz. Yaxshi emas. Nima dedingiz? To'g'ri. Nima tiki? O'zimmi tikiyman? Yo'q, unaqa demang. Siz har qalay bekamga tegishli odamsiz. Agar biz bekamni yutib qo'ysak, rasmiy jahon bo'lamiz-ku. Unda xotinimni tikamanmi?
tag'in o'zingiz bilasiz. Jalol aka, bu aka eshitdilar qandoq bo'larkan? O'chir vazingni. Bor tashqariga chiq. Hozir bir joyga o'tib kelishimiz kerak. Bo'lmasa bu o'yinni yangi qartada o'ynamaymizmi? Yangi qartada. Gap bo'lishi mumkin emas. Yangi qarta olib kel. Mana. Oling. Aqol sizdan-ku. O'zingiz suzavering. Tisikki. Juda ham taqvordiz aka. O'tdi hech qopis. Kelayim ham ketdi. Charchadim shekilli. Ertalab oshim bor edi. Endi menga ruxsat. Rahmat sizlarga. Kalitni bersangiz. Kalitni bering, men ketay. Qanaqa kalit? Nima deyapsiz? Mashinani yutqizganingiz esidan chiqdimi? Hazillashdik-ku, aka. Taqsir, qimorda hazil bo'lmaydi. Siz bola bilan qitiq-qitiq qilib turing. Men bir joyga o'tib kelaman. Kabob tayyor bo'lib qoldi, yeb ketsangiz bo'lardi. Kelib yeyman. O'zingiz bilasiz. Endi xopis. Dunyoning shunaqa. Xafa bo'lmaysiz. Hozir ikkalamiz o'tirib kabob yeymiz. Qitiq-qitiq olamiz. Hozir mavlani olib qo'yay. Opke kabobingni. Bu o'yin shunaqa. Hali chikka, hali pukka. Mana undan oling. Bular ish bo'ldi. Kabobdan oling. Diqqat bo'lavermang, xopis. Yaqqa Jabbor, yig'ishtir ol mana ularni. Ol kabobingni ham. Uyingizga borib qo'yaymi, xopis? Thank you.
سواب که نایله نایله سواب که وقتی که ایگیز چون چه ایدی بیز نیسیم یرتیم زالم دی ظلم چیرینگیگه یولنر اون بولدی Kondagi isyanlar devge yem buldu Tilladik imkanlar haske ting buldu Biz misin yarattin nahak lik jonlari bir nashan yurding bemalol taxtinga Zengni zorlaşsa yürüdü bir malal Bizni sen yarattın Karayımız bugün kuzda yaş Yürekler tübüde açık arman taş Atrafta ne bir dost ne de bir Sırdaş Biz nesin yaraddin Tuzgakli Hani bizge mihir Hani muhabbet Kaydı رحم نه شفقت برادری قیده جرأت قیده دور
kar bo'lar edik qachondir bir bo'lar bor bo'lar edik bizni sen yaratting shaytanat bizni sen yaratting shaytanat bizni sen yaratting shaytanat bizni sen yaratting shaytanat